Jismoniy mashqlarsiz semizlikdan xalos bo'lish uchun 10 ta mahsulot. Semizlikdan hech kim xursand bo'lmaydi. Agar siz go'zal qomatli baxtlilar guruhiga kirsangiz, tabriklaymiz. Ammo agar sizda ortiqcha vazn bo'lsa, siz uchun ajoyib yangiligimiz bor. Biz mashqlarsiz muammodan osongina xalos bo'lishingizga yordam beradigan 10 ta mahsulotni bilamiz. Ha, biz sizni mashq qilishga majburlamaymiz. Chunki ko'pchiligimizda bunga vaqt yo'qligini bilamiz. Shunday qilib, jismoniy mashqlarsiz bir necha kilogramm vazn yo'qotishni xohlaysizmi? Biz bilishimiz va e'tibor berishimiz uchun videoga like tugmachasini bosing. 10-chi raqam. Maftunkor qomat uchun limonli suv iching. Nomidan ko'rinib turibdiki, bu suv ortiqcha vaznni yo'qotishga yordam beradi. Bu tabiiy ichimlik. Shuning uchun u turli ko'rinishga ega bo'lishi mumkin. Biz hammamiz bilamiz, kuniga 8 stakan suv ichish yaxshi va u har qanday sharbatdan ko'ra ancha foydali va sog'lom ichimlikdir. Dietangizni boyitish uchun istagan ingredientingizni suvga qo'shishingiz mumkin. Limonni tatib ko'rishni tavsiya qilamiz. Limon sharbati C vitamini, pektin va limon kislotasiga boy. C vitamini ro'yxatdagi eng tanish elementdir, ammo boshqalari ham juda foydali. Limon tanadagi yog' qatlamini erish jarayonini tezlashtirishga va vazn yo'qotishga yordam beradi. Uning tarkibidagi pektin to'qlik hissini uyg'otadi. Shunday qilib, siz kamroq och qolasiz. Bunday ozdiruvchi ichimlikni tayyorlash juda oson. Bir stakan suvga yarimta limonni siqib olish kifoya. Kuningizni ushbu ichimlik bilan boshlang va u organizmni tozalashga va jigarni yanada samarali ishlashiga yordam beradi. 9-chi raqam. Gazlangan suv o'rniga klyuk va sharbatini tanlang. Sizning sevimli tetiklantiruvchi ichimligingiz qaysi? Menimcha, siz gazli suv dedingizmi? Ratsiondagi o'zgarishlar haqida o'ylayapsizmi? Klyuk va sharbati ta'mi yaxshi bo'lmasa ham, xuddi shunday foydali va orom bag'ish. Bu C vitamini va minerallar, antioksidantlar va ovqat hazm qilish fermentlari hisoblanmish organik kislotalar manbaidir. Uni do'kondan sotib olayotganda turli brendlar klyuk va sharbatiga shakar qo'shganini sezasiz. Ulardan qochishga harakat qiling. Siz shakarsiz ichimlikni yaxshisi o'zingiz tayyorlang. Klyuk va mavsumiy rezavor meva, lekin yilning istalgan vaqtida muzlatilgan holda do'kondan topish mumkin. Ushbu shakarsiz ichimlikka o'tish gazlangan suvga o'rganganlar uchun qiyin bo'lishi mumkin. Lekin bunga arziydi, chunki salomatlik muhim va go'zal qomat ajoyib ko'rinadi. 8-chi raqam. Chiya urug'ini dietangizga qo'shing. Ovqatlaringizga tez-tez chiya urug'ini qo'shasizmi? Agar javobingiz doimiy bo'lsa, siz to'g'ri yo'ldasiz. Chiya urug'lari antioksidantlar, to'qimalar, oqsillar va omega 3 yog'i kislotalarining ajoyib manbaidir. Bularning barchasi ularni vazn yo'qotish bobida ajoyib ittifoqchi qiladi. Agar siz ovqatlaringizda chiya urug'idan foydalanmasangiz, boshlash vaqti keldi. Biz sizga hammasini ko'rsatamiz. Avvalo, ularni quruq emas, faqat namlangan holda iste'mol qilish kerak. Ammo ularni taomnomaga qanday kiritish kerak? Ularni kunning eng muhim taomiga, nonushtaga qo'shishga harakat qiling. To'qimalarga boy nonushta tanaga ko'p foyda keltiradi. Shunday qilib, nonushta tayyorlash paytida bir hovuch chiya urug'ini qo'shib ko'ring. Tuxum oqi, banan pyuresi va chiya urug'idan tayyorlangan taom ham juda mazali va foydali. Agar siz quymoqni afzal ko'rsangiz, chiya urug'ini hatto u bilan iste'mol qilish mumkin. 7-chi raqam. Taomnomangizni zanjabilli choy bilan boyiting. Zanjabil choyi juda achchiq ko'rinadimi? Ehtimol, siz uni noto'g'ri tayyorlarsiz va juda ko'p zanjabil qo'sharsiz. Ammo me'yorida iste'mol qilishda sog'lik uchun juda katta foyda bor. Zanjabil yog'larni eritadi, to'qlik hissini paydo qiladi. Qon tarkibidagi shakarni tartibga solish orqali ishtahani kamaytiradi. Ajoyib eshitiladi, to'g'rimi? Xushta'm zanjabil choyini o'zingiz tayyorlashga harakat qiling. Sizga 5 cm zanjabil ildizi, 4 stakan filtrlangan suv, 2 osh qoshiq tabiiy limon sharbati va 1-2 choy qoshiq asal kerak bo'ladi. Zanjabil ildizini maydalab, yangi qaynatilgan suvga qo'shing. Choyga 5 daqiqa dam bering va ozgina sovutib oling. So'ngra qolgan ingredientlarni qo'shasiz.
limon sharbati va asal. Bu ikki komponentning sog'liq uchun o'ziga xos foydalari bor. İçimlikni issiq yoki sovuq holda ichish mumkin. Muntazam bu mahsulotni iste'mol qilish sizga chiroyli qomat yo'lida muvaffaqiyat qozonishingizga yordam beradi. 6-chi raqam. Qorinni yo'qotish uchun ko'k choy iching. Ko'k choy bu shunchaki xushbo'y ichimlik emas. Bu toksinlarga qarshi kuchli vositadir. Balki siz bilmagandirsiz, lekin uning tarkibida kofein bor. Ha, xuddi qahva kabi. Kofein me'yorida iste'mol qilinganida yog'ni eritish xususiyati bilan mashhur. Lekin ko'k choy tarkibidagi eng yaxshi narsa bu katexinlar deb nomlanuvchi antioksidantlardir. Ular teriga nafislik beradi. Xoh dam olish va xoh mashqlar paytida bo'lsin, ortiqcha yog'ni eritaveradi. Hoziroq bitta achchiqqina ko'k choyni damlang. 5-chi raqam. Moma qaymoq choyini tatib ko'ring. Moma qaymoq? Ha, ma'lum bo'lishicha, bu yoqimli gul ozishga yordam beradi. Hozirgi vaqtda moma qaymoqli choy tobora ommalashib bormoqda. Chunki odamlar uning shifobaxsh xususiyatlarini bilib, bu vositani o'zlarida sinab ko'rishni xohlashadi. Buning uchun siz moma qaymoq barglari va ildizlaridan foydalanishingiz mumkin. Barglar solib damlangan choy ovqat hazm qilishni yaxshilashga va vazn yo'qotishga yordam beradi. Bilasizmi, tanadagi yog'larni eritish uchun avval uni parchalash kerak. Moma qaymoqli choy bu jarayonga turtki beradi. Yog' parchalanishi orqali chiqadigan energiya sizga chidamlilik beradi va tezroq vazn kamaytirishingizda ko'maklashadi. Bu choy ham to'yish hissini uyg'otadi. Shuning uchun siz kamroq och qolasiz. Shunday qilib, biz top 4-taligimizga ham yetib keldik. Biz tavsiya qilgan mahsulotlardan biror narsani sinab ko'rmoqchimisiz? Unda like bosing va sizni aynan nima qiziqtirayotganini kommentariyada yozib qoldiring. Yog' erituvchi mahsulotlar mo'jizasi va muhim sir haqida bilish uchun videoni oxirigacha ko'ring. 4-chi raqam. Qizil qalampirni ham taomnomangizga qo'shib qo'ying. Achchiq qalampir iste'mol qilishning ta'sirini hech payqaganmisiz? Ha, buni e'tiborsiz qoldirish qiyin. Tana harorati ko'tariladi va u sovutish rejimiga o'tadi. Natijada kaloriyalar tezroq yona boshlaydi. Shu bilan birga qizil qalampir metabolizmni ham kuchaytiradi. Agar siz uni zanjabil bilan qo'shib tanovul qilsangiz, kuchli ozdiruvchi aralashmaga ega bo'lasiz. Uni har kuni ovqat bilan birga iste'mol qiling. 2014-yilgi tadqiqot shuni ko'rsatadiki, bu aralashma sizda to'qlik hissini uyg'otadi, ya'ni ovqatga bo'lgan ishtiyoqni kamaytiradi. 3-chi raqam. Taomnomangizga kokos yog'ini qo'shing. Kokos yog'i? U ajoyib hidga ega va ortiqcha vazndan xalos bo'lishda asosiy vosita bo'lib xizmat qiladi. U metabolizmga ajoyib ta'sir ko'rsatadigan kislotalarning noyob birikmasiga ega. Taomnomadagi kokos yog'i qorin bo'shlig'idagi yog'larni yo'qotishda yordam beradi. Bu ichki organlar atrofida to'planib, jiddiy muammolarni keltirib chiqaradigan dahshatli yog'lardir. Qandli diabet va yurak kasalliklari kabi. Undan qutulish juda foydali bo'ladi. Va ha, bu tanangizdagi ortiqcha va o'jar yog'lardan xalos bo'lishingizda yordam beradi. Organik tozalangan kokos yog'i qovurish va pishirishda sizning eng yaxshi yordamchingiz bo'lishi kerak. Virgin va extra virgin yog'lari kuchliroq kokos ta'miga ega. 2-chi raqam. Dolchindan foydalaning. Dolchin yog'larni eritishda o'ziga xos usullarga ega. Bu qondagi shakar darajasini nazorat qilishda, metabolizmni tezlashtirishda va organizmda ortiqcha yog'ga aylanishi mumkin bo'lgan uglevodlardan xalos bo'lishda juda yaxshi vositadir. Shunday qilib, har kuni qandaydir miqdorda uni iste'mol qiling. Foydali nonushta qilish uchun yogurt, tvorog, smetana yoki jo'xori uniga dolchin qo'shing. Bundan tashqari, jigarrang kapsulani ovqatdan oldin ham tanovul qilishingiz mumkin. Xuddi yuqoridagilar kabi bu ham ishtahangizni nazorat qilishda yordam beradi. 1-chi raqam. Ortiqcha vazndan xalos bo'lish uchun sarimsoqdan foydalaning. Biz ro'yxatdagi asosiy narsaga keldik. Kutib oling, sarimsoq. Mayli, katta ehtimol bilan siz avval ham sarimsoqni uchratgansiz. Ammo yog'ni eritish bobida bu mo'jizaviy vosita ekanligini bilmasligingiz mumkin. U ishtahani kamaytiradi va miyaga to'qlik signalini yuboradi. Adrenalin ishlab chiqarish orqali asab tizimini rag'batlantirib, metabolizmni tezlashtiradi.
U tanada yog'larning to'planishini oldini oladi. Bularning barchasi dahshatli hidga arziydimi deb hali ham ikkilanyapsizmi? Shubha qilmang, effekt bunga arziydi. Ertalab 3-4 ta sarimsoq bo'lagini chaynab, ketidan limonli suv iching. Yodingizda bo'lsin, ushbu vositalarning barchasi jismoniy mashqlarga qo'shimcha sifatida ishlaydi. Shuning uchun biz sizni zalni butunlay tark etishga ko'ndirmoqchi emasmiz. Biz faqat siz usiz ham ozi olishingizni ko'rsatmoqdamiz. Va nihoyat, yodda tutish kerak bo'lgan yana bir muhim narsa. Barcha harakatlaringizni chippakka chiqaradigan narsa bor. Shuning uchun undan uzoqroq yurgan yaxshi. Bu har kuni gamburger yeyish emas. Aslida bu ham zarar. Gap stress haqida. Agar siz semizlik haqida ko'p tashvishlansangiz yoki yangi dietaning ta'sirini ko'rmasangiz, tanangiz stress gormonlarini ishlab chiqarishni boshlaydi. Ular ovqat hazm qilishga ta'sir qiladi va bum, oxir-oqibat vazn ortaveradi. Doimo stressda bo'lgan tana yog' qatlamini ko'paytiradigan kortizol moddasini ham ishlab chiqaradi. Shunday ekan, kuniga kamida 7 soat uxlang. Stressdan xalos bo'lish uchun chekmang va o'zingiz yoqtirgan narsalar bilan shug'ullaning. Natijalar sizni xursand qiladi. Umid qilamizki, bu video siz uchun foydali bo'ldi. Agar shunday bo'lsa, like bosishni unutmang. Agar video 5000 ta like yig'sa, semirishga qarshi kurashning boshqa sirlari bilan ham o'rtoqlashamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va yangiliklarni o'tkazib yubormang.